piter oilasi bilan juda ham baxtli hayot kechirar edi piter kunlarning birida komandirovkaga ketgan edi uning ayoli mariya mariya kunlarning birida farzandiga ovqat pishirib berayotgan edi shu payt eshik ochildi juda ham ajoyib nastroyeniyada uning eri piter kirib keldi juda ham kayfiyati a'lo darajada edi piter kelgan zahoti farzandini erkalata boshladi chunki juda ham sog'ingan edi u ayoli bilan salomlashib bo'lganidan so'ng bir organizatsiyaga boshliq bo'lganini aytdi ayoli juda xursand edi ular shu tariqa kulishib ovqatlanishdi hamda kech ham keldi ular uxlashdi shu payt kechasi o'n ikkilar atrofida mariya uyg'onib ketdi qarasa piter joyida yo'q mariya vannaxona tomonga bordi vannaxonadan yig'lash tovushi eshitiladi azizim shu yerdamisan deya eshikni ochdi yo xudoyim senga nima bo'ldi piter senga nima bo'ldi piter asta sekinlik bilan gapira boshladi men qandaydir bir virusga chalinib qoldim u dahshatli holda edi unga qandaydir yaralar toshib ketgan edi shu payt piter mariyaga qarab iltimos bu yerdan ket senga ham yuqadi farzandimizga g'amxo'rlik qil deya g'alati ohangda gapira boshladi mariya u yerdan ketdi hamda piter u yerda o'zi yolg'iz yig'lagan holda o'tirar edi oradan bir soatlar o'tib mariya yana piterni oldiga keldi u juda ham dahshatli holatga tushib qolgan edi piter mariyaga qarab meni seyfimda pistoletim bor o'shani olib meni otib tashla dedi de. mariya nimalar deyapsiz azizim dedi de. piter la'nati bor meni otib tashla deyapman deya unga do'q qildi mariya asta sekinlik bilan borib seyfni qaradi hamda uni ochdi seyfni ochganida uni ichida bir pistolet turardi hamda u pistoletni oldi u piterni oldiga bordi ammo sevikli erini otib tashlashga qo'li bormadi lekin u juda ham qo'rqinchli holatda sochlari to'kilib ketgan edi unga yara yanada bosgan edi u yanada hayratlandi hamda xonasiga kirib ketdi u yarim soatlardan so'ng vannaga bordi ne ko'z bilan ko'rsinki <coughs> dahshat piter juda ham dahshatli maxluqqa aylanib qolgan edi mariya qo'lida pistoletni ushlab turardi mariya bu dahshatni ko'rib chinqirib yubordi juda ham qo'rqib ketdi hamda u piterni otib tashladi mariya aqldan ozoy dedi u shok holatida edi farzandini oldida narsalarni yig'ishtirib bu uyni o'sha kechadayoq tark etishdi